Manzilda tushuntirib o'tamiz. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani, Uchqo'rg'on Qo'g'ay yo'nalishi maka bu. Mana shu yerda, mana ko'rib tursizlar o'zi. Priyam alikafon varianti mana tepadan ko'rsatib o'tamiz. 2 qavat aka tellamaydigan dorilari bilan germetik alangan. Yassaviy profillarda aka. Razmeri eniga 70 lik, balandligi 1.80. Yonida uji bo'y basti ketaveradi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangandamiz. Ya'ni eshik deraza romlarda arzon joyga kelib qolganmiz. Bu yerda alyuminiylari ham bor, plastiklari ham bor. Xudo xolasa sizlarga polni obzor qilib bermoqchimiz. Asosiysi o'zimiz xarid qilgani kelganmiz yaqin qadrdonimizga. 3ta eshik, 3ta rom olgani kelganmiz. Narxlar bomba ekan. Sifatlarini mana ko'rib chiqdik. Xudo xolasa videoda oxirigacha tomosha qilsanglar ma'lumotlarni berib o'tamiz. Razmeri, narxi va dastavkasi ham bor ekan. Vodiy bo'ylab dastavkasi bepul ekan. Inshaalloh aloqaga chiqishingiz mumkin. Qaranglar, alyuminli. Bular ishlatilmagan, yangi yasalgan zavodskoy eshik deraza romlar. Xohlasanglar koreshnevisilar bor. Koreshnevidi romlardan ham bor. Bu tomonda eshiklari ham bor. Xullas, telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam biz boshladik. Video boshlashdan oldin pastda klass tugmachasi bor, shuni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunda videolarimiz ko'pchilikka yetib boradi. Agar kanalimizni hozir kuzatib turgan bo'lsangiz, bizda har kuni yangi foydali videolar chiqib boradi. Shuning uchun o'ng tomonda obuna tugmachasi bor, shuni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bo'lmasam biz boshladik. Doniyor aka bilan birga sizlarga ma'lumot beraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamasdan. Kelyotgan hayta yomlar bilan. Rahmat aka. Xo'p, endi ishni boshlasak-a bo'lmasa aka. Obunachilarni zeytirmasdi. Albatta. Aka, bularning razmeri 90 ga 2 metrlik. Standartliklarda, to'g'rimi? Standartliklar bular. 90 ga 2 metrlik, hozir yo'l-yo'lakka ko'rsatib o'tib ketamiz. Xommom razmerlar bor. 60 ga eng kichigi, 60 ga 1.70 dan to mana eng kattasi 90 ga 2 metrgacha. Mana tak tomoni ham alikafon varianti, aka. Ha, alikafon. Priyam alikafon varianti mana tepadan ko'rsatib o'tamiz. Ishtim Ahmed. Sifati zo'r. Ishtim Ahmed. Shularning narxi, aka, 650 ming so'm. Yo'q-a? 600. Mana 80-lik, aka. Kelgan, aka, bular ishlatilmagan-a, to'g'rimi? Yo'q, ishlatilmagan. Bu zavodskoy. Zavodskoy. Yangi yasalgan. Yangi yasalgan. Kelgan bu alyumin. Alyumin profil. Ko'pchilik anaqa deydi-da, bu plastik deb qo'y, lekin bu alyumin. 4.5lik alyumin profillar, aka. Yaxshi profillar. Aluprof materiali. Yaxshi xizmat qiladimi? Xizmatni qiladi, xudo xolasa. 600. 650 ming so'm. 650 ming. 2 metrgacha bo'lganlar-da endi. Endi qarang, agar kimdir razmer bundan sal o'zgarishi mumkin-ku, qanaqadir bormi yana? Xo'p, aslida yaxshi bo'ldi aytib o'tganingiz. Aka, bizda ko'ryapsiz mana, joyida gotovi, tayyor. Hozir aytib o'tilgan razmerlar bor xolis, nostandartlar olmaymiz. Shuni hisobiga bular anchagina arzon chiqadi. Agar yana jicha-picha yoniga qo'shilib, 1 metr yoki 1.40lik, 1.5lik bo'ladigan bo'lsa, uji uni narxi anchagina boshqacha bo'lib qoladi. Tak zakasmi bo'lib qoladi-da, aka. Agar mabodo bu razmer tushmagan bo'lsa, misol g'ish urib turib ham qaltirsa variantlar borki, masalan, 90lik joy, 80lik tak-tak bor. 95 pena haqqi bor, variantlar qilsa bo'ladi-da. To'g'ri. Xo'p, endi davom ettirsak, aka, bu tomonda uji fragment emas, 82.10 dan qarang. I 90 ga 210. Mana framugalar ketadi bag'iga, 90 ga 220si bor. I 30 ligi bor, 40 ligi bor. Xuddi shuni eniga framugliklari ham bor aka. Alikafon varianti 750 ming so'm chiqadi aka. Masalan 750 ming so'm mana shular. 210 dan 240 gacha. 80lik, 90lik variantlar. Yo'q, 80, 90 va 210 dan 240 gacha. 240 gacha. Narxlar shu 750 ming so'm aka. Undan tashqari mana bu tomonda xo'p. 1.10liklar bor aka. Ha. Mana. Bu 1.10lik variant. Eng balandi 2.40. Mana bu tomonda 1.10likda 2.30liklar bor. 2 metrliklar bor, mana 2.20liklar bor aka. I xuddi shu razmerlarni eniga kattarog'i bor. 1.10, 1.20gacha bo'ladi bizda qo'sh qanotli. I undan kattasi yo'q, kichigi yo'q. 1.10 eniga 1.20, balandligi 2 metrdan to 2.40gacha bo'ladi aka. Bularning narxi 1 million 150 ming so'm chiqadi. Kattalar, ikki qanotlilar. Qo'sh qanotlarimiz. Men aytdim mana, bu qovurg'ali varianti hozir u tomonda bor, aka, uni ko'rsatib o'taman, hozir orasiga aralashib qopti. Alikafon variantlarda bular. Bularning narxi 1 million 100 chiqadi. Mana qovurg'ali saydan varianti mana. Mana alikafon varianti. 1 million 150 ming so'm. Ey, mana shu joyda ta'kidlab o'tib ketishimiz kerak, aka. Vodiy bo'ylab dastavkasi bepul. Bepul. Nechta olishdan qat'i nazarmi? 2 ta oladimi, 4 ta oladimi? Bitta oladilarmi, 2 ta oladilarmi, 3 tami, 4 tami, 5 tami farqi yo'q. Yetkazamiz vodiy bo'yli. Inshaalloh.
Juda ham aka, haligi aytib o'tganimizda 2 metrgacha bo'lgan variant mana bu tomonda. Eng kichigi mana eniga 60 lik, bo'yiga 1.70. Nech pul shu? Shu ham 650 lik hisob. Bu ham 650. Ha. Bo'lar ama. Mana hammom razmerlarda endi bular 80 ga 1.90 bor, 80 ga 1.80, 70 liklar bor. Shungacha bo'lgan eng kichigi 60 ga 1.70 dan 90 ga 2 metrgacha 650 lik hisob chiqadi. Dastavkasi ichida uyiga yetib borish. Narx shunaqa. Kelishtirib berasizmi agar misol ko'p olsa? Misol 10 ta 15 ta oladiganlar bormi? 10 ta 15 ta xudo xolis uni gaplashamiz. Telefon qilsa. Yaqinroq joylarda bo'lib qolsa, может yana tushib beramiz. Endi o'zi vodiy bo'ylab aylanish ham anchagina kilometr aka. Shuni dastavkasi ichida qilib boraylik deyapmiz. Xo'p, bu tomonga endi aka romlarimiz bor bu tomonda. Mana mashina olaymi mana. Bu standartimiz eng katta razmer 1.30 ga 1.70 lik. Xo'p. Xuddi shuni mana besh ko'z o'rtasi bo'lingan. Mana variantimiz bor, mana priyamoy varianti, hamma razmer shunaqa ikkita varianti bor. Priyamoy varianti bor i plus beldamchasi bo'lingan variantlar bor aka. Bular 600 ming so'mdan dastavka xizmati bilan bo'ladi. 600 ming so'mdan. Oynasi bir qavatmi, ikki qavatmi? Oynagi ikki qavat aka, tellamaydigan dorilari bilan germetikalangan. Yassaviy profillarda aka. Bu 6 milli profil, ha? 6 milli profil bo'ladi aka, qalinligi. Xudo xohlasa buni ichiga qanaqa razmerlar kiradi desangiz, 1.30 ga 1.60 lik, 1.30 ga 1.5 lik, eng kichigi 1.30 ga 1.40 bo'ladi balandligi. И фасоны xuddi shunaqa bo'ladi. U ham narx 650 ming. Yo, 600 ming. 600 ming so'm. 600 ming so'mga chiqadi. Уже 650 ming, 750 minglar bor aka mana. Mana bu tomonga o'tsangiz, nostandartlarimiz bor, kattaroq razmerlar aka. Mana buni razmeri eniga 1.60, balandligi 1.5. Mashinalarni narxi 700 ming so'm chiqadi aka. 700 ming so'mga dastavkasi bilan yetib boradi uylariga. И xuddi shuni bu tomonda bor, endi hozir kirganingizcha noqulay. Balandligi 1.70, eniga 1.5ligi bor. И наоборот bor, 1.70 ga 1.5ligi bor. Shularning narxi ham 750 ming so'm chiqadi. И bu tomonda kattaroq razmerlarimiz bor, mana 2 metrli razmerlarimiz bor aka. Standartda. Eniga 2 metr, ha. Bular hali koridorlarni bo'g'amiz degan akalarga 2 metrli, bo'yiga buni 1.5 dan to 1.80 gachasi bor. Balandligi 1.80 gachasi. 1.5 dan 1.80 gacha, eni 2 metr. Buni orasida asha standartda orasida razmerlar hammasi bor. 1.90, 1.80, eniga 1.65, 1.70, oxir 1 metr 90 gacha bo'ladi. Hozir 90liklarni ham aytib o'tamiz. Bular 1 million 100 dan chiqadi, 2 metrliklar. 1 million 100 dan uylariga yetib boradi. Xo'p, bu tomonda aka haligi aytib o'tgan eshiklarimizni qovurg'ali variantlari bor. Saydan variant orzoroq chiqadi bular. Alikafonga qaraganda 50 ming so'm rassa qiladi. Mana bular уже framuglar bor. Mana 90lik bo'ladi. 92.20, 92.10 dan 2.40 gacha bo'ladi. И xuddi shu razmeri eniga 80ligi bor. 2.10 dan 2.40 gacha. Bular 700 ming so'mdan chiqadi aka. 700 ming so'mdan dastavka bilan uylariga yetib boradi. Bu tomonda hammom eshiklar bor aka. Xo'p, mana eng kattasi bular 90 2 metr, 80 2 metr. Bu tomonda уже 70 lik, 60 liklar bor aka. Mana. Nech pul masalan? Ular narxi 600 ming chiqadi. 600 ming, mana shunda 600 ming, ha, 92 gacha. U narigi tomonimizda bor, hali kichikroqlari bor, hozir unga ham o'tamiz. Orada romni ham tanishtirib o'tdik. Kerak romlar, mana. Bu eng kichkina razmerimiz. Eniga bir, balandligi 1.20. Bular 500 ming so'm. 500 ming so'm. Endi bular orasida bular ham kiradi. Bu ham shuning ichiga kiradi. Buning ichiga kiradi. Eniga 90 liklar bor, 1 metrliklar bor. 1.40 dan to 1.70 gacha bo'lgan balandligi. 90 ligi bor, 1 metrligi bor, 1.10 ligi bor. Shular 500 ming so'mdan. Dastavka xizmati bilan. Xo'p, haligi aytib o'tganimizda 80 lik variantlari monalar. Mana qovurg'ali 700 minglik variant. 2.40 eng baland. 2.40 ha? 2.10 dan ha, 2.40 gacha bo'ladi. Inshaalloh. Xo'p, bu tomonda aka qo'sh qanotlarimiz bor. Qo'sh qanotlarimiz. Bular bittasi 1.10 lik, bittasi 1.20 lik. 1.10, 1.20 lik qovurg'aliklar bor mana. Mana shular 1 million 100 dan uylariga yetib boradi aka. Bu qarishning uylarichi bu yerda. Qarishni mayda uchta xolasini hal qilib o'tamiz. Bo'l, alohida uni. Mana mononi razmeri например aka 1 ga 1.5 lik. Mashina narxi ham 500 ming so'm chiqadi. Mana orqangizda bor mana 3 ko'z fasonda bu. 1.20 ga balandligi 1.40. Bular narxi ham 500 ming so'm chiqadi aka. 500 ming. Xo'p, qarishni
Aytib o'tib ketaveramiz. Bunga yana boshqatdan to'xtalamiz hozir. Mana. Kichiroq. Mejdi komnatning hammomlar bo'ladi-ku. Shularga razmerlar aka mana. 60lik, eniga 60, balandligi 2 metr mana. Uski variantlar. Mejdi komnatningiga qo'yadiganlar, eng kichigi shu. Undan ag'iga ketaveradi 90 gacha. Mana mana shu yerda bir 15 xili bor bularning hammasi mana. Alakafon varianti bor, Lambri varianti bor. Xohlaganlarga, zakaz qilganlarga qarab ichki tashqi eshiklarimiz bor. Masalan, mana mana shu tashqi eshik. Tashqariga ochiladi. Aytsa uni aytsa bo'ldi. Ichki eshik yoki tashqi eshik zakaz berishsa bo'ldi, yetkazib beramiz. Nech bo'lgan bular? Bularning hammasi mana. Alakafon varianti 650, Lambri varianti 600 ming chiqadi. Xo'p, endi bu tomonda mana 2 metrliklar. 2 metrli Lambri, Alakafon variantlari ham bor. Bularni narxini aytib o'tdik. Endi karishniklarga to'xtaladigan bo'lsak, aka karishnikning qo'shqonot varianti. Bu ham eniga 1.10, 1.20liklar bor. Balandligi 2 metrdan 2.40 gacha bo'ladi. Mana bu tomonda turibdi. Bularni narxi 1 million 400 ming so'mdan dastavka qilib beramiz. Dastavka. 1 million 400 ming so'mdan dastavka chiqadi. I u narigi tomonga o'tsak, kichini hammom eshiklari bor, yakka framuglari bor. Yo'lakka romini ham aytib o'tib ketaylik. Xo'p, mana razmeri eng kattasi aka. Bu 1.5 ga 1.70ligi. Yod yani bu ham 2 qavat bo'ladi, dorilangan. Bular 1 million so'mdan chiqadi. 1 million so'm. Bu hali imzoga o'xshab chiqdi-da. Imzoga o'xshagan, rangi ham rosa chiroyli. Xo'p, 1.5 ga balandligi 1.70, monisi 1.40 ga 1.70lik. Bu ham 1 million chiqadi aka. Karishni standartlari bor, buni ham eniga 1.30lik, 1.20lik, 1 metrlik. Qo'shimchalar qilar ham bor bu yerda. Patagonniklar, ha, aka patagonnikimizni karishni soz tugab qo'ygan, oqini aytib o'tib ketaveringlar, u ham chiqadi. Bularni 35lik. Bunaqasiga xohlagan metrda beramiz, 50 ming so'mdan chiqadi aka. Metr. Metr 50 ming so'm. Xo'p, bularni ham yengillik qilib qo'yganmiz. Mana bu tomonda karishniklar bor. Shu hammom eshiklar, framug yakkalar. Bu yer aka Namanganda qayeri? Namangan Uchqo'rg'on tumani aka. Uchqo'rg'on tumani. Kelamiz deganlarga aloqaga chiqqanlarga lakasiga gap aytsa tashlab beramiz aka. Xo'p, mana aka bularni razmeri eniga 70lik, balandligi 1.80. Yonida uje bo'y basti ketaveradi. 80lik 1.80, 80 ga 2 metrlik, 90 ga 2.20si bular framuglar. Bular narxini aytib o'tib ketay oldim. Hammom eshiklarimiz aka xo'p, 750 ming so'mdan dastavka qilib beramiz. Mana framug yakkalar bo'ladigan bo'lsa, xo'p. Bular 900 ming so'mdan dastavka qilib beramiz aka. Inshaalloh 900 ming so'mdan. Bu tomonda ana shu qolagan 90 ga 2 metrgacha bo'lgan razmerlar turibdi. Bu tomonda framugda balandroq razmerlari 2.30 da, eng balandi 2.40lar turibdi. Nech bo'ldi bular? Xo'p, bular 900 ming so'mdan chiqadi. 900 ming so'm. 900 ming so'mdan uylariga yetkazib beramiz. Mana tashqarida ham bo'lsa kerak. Tashqarida endi karishnik romlar qo'yganmiz, aslida uni ko'rganlarga. Xo'p, bularni ham 15 xil standartlarni ham 15 xili bor. Eng kichigi 1.30 ga 1.40 dan, kattaligi 1.30 ga 1.70 gachasi bor. Xo'p, bular 900 mingdan dastavka xizmati bilan qilib beramiz. Bardan karishnik variantlar. Bularni ham 2 metrligi bor, eniga 2 metr. 1.5 dan to 1.80 gacha bularniki ham chiqadi, 1.5 million so'mdan. Sizga telefon qilib, aloqalarni aytadi. Aloqa chiqsa bo'ldi. Siz tayyorlab jo'natib yuborasiz. Xudo xolasa. Labo xizmatlarimiz bor. Mana hozir ham uje ko'rib turibsiz, ketishgan aqa-baqa. 3-ta 4 ta mashina. Rossiyadan turib zakaz bersa ham bo'ladi. Albatta, Rossiya asosida musofir yurgan akalar uchun chiqarib beryapmiz. Shu uyda ayoli bor, o'zi kela olmaydi, boshqa bo'ladi. Shuni hisobidan yetkazib beramiz. Ular ham bosh og'riq qilishmaydi. Aloqaga chiqishadi. Karta nomer libi uydan chopirlardan berib yuborishadi. Shopirlar ham o'zimizniki. Bular hamma imkoniyatlar bor ekanda. Hamma imkoniyatlar bor aka. Tinarli. Ammo zo'r. Men o'zim ham xudo xolasa olib ketmoqchiman. 3-ta eshik, 3-ta rom. Inshaalloh. Sifatli gap yo'q. Tavsiya qilaman. Kerakda. Portichkalar qolib ketyapti aka. Ha, men portichkani so'ramasdim. Xo'p, portichkalar. Portichkalarni aka. Xo'p. Adashmasam 30-50 xili bor. Mana bu tomonda men hozir eng kichigini ko'rsatib berib qo'ya qolaman. Xo'p, eng kichigi mana 30 ga 40 dan 40 ga 40 mana eniga 40, balandligi 40. 120 mingdan boshlanadi aka, 300 ming so'mgacha chiqadi. O'shani orasida eniga bo'yiga ketaveradi. Balandligi eng past 40, 30ligi ham bor. 30 ga eng balandi 60 gacha. Portichkalarimiz. Kimga qanaqa razmer kerakdirsa, mana karishnik variantlari ham bor. Ala, borchani ulas, razmerni aytsa shunga mos. Razmer aytsa bo'ldi. Qilib beramiz. Zo'r gap yo'q.
Mana ko'rdinglar, hamma turidan bor ekan, kelib, olib kelsalar mana dastlabki ham qurib berishar ekan. Endi aka, bizni nafaqat vodiy Toshkent vohadan kuzatsangiz, u tomon qanaqa Xo'p, bo'ladi? u tomonlarga endi aka dastlabki ham bilasiz, yo'l uzoq, Toshkent masalan, vodiy masalan, voha u tomonlarga endi masalan kelishamiz. Kelishiladi, arzon mashina Kelishiladi. topib. Arzon mashina topib, iloji boricha ularga ham chiqarishga harakat qilamiz. Topa to'g'ri. Xudo xohlasa, endi ular ham telefon keyin qilishadi, bemalol murojaat qilishadi. Olib foydalanishgachi. Olib foydalanishga Qirg'izistondan ko'p obunachilarim so'rar edi-da. Shunaqa, shunaqa. Endi ular bilan adini telefonlashamiz, telefon aloqaga chiqishsa, bafirja gaplashamiz. O'ttimchilar endi boshqacha narx bo'ladi. Topa to'g'ri. Aloqaga chiqish. Masalan, bir moshdan bir moshdan oladiganlar bo'lsa, yana ustupkalar qilamiz. Uni adini aloqaga chiqishsa, Xudo xohlasa gaplashaveramiz. Tushunarli. Manzilni tushuntirib o'tamiz. Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumani, Uchqo'rg'on Qo'g'ay yo'nalishi maka bu. Ana shu yerda mana ko'rib turibsizlar o'zi o'tkat ekanlarda ko'rinadi. Mabodo endi uzoqdan joydan kelmoqchi bo'lsanglar, lokatsiya tashlab berishadi. Kelaverasizlar. Endi shu atrofni bilsanglar, kelinglar, o'zingizlar olib ketsanglar ham bo'laveradi.